Bugun sening hayotingdagi ilk tug'ilgan kuning. Boshqalarga oddiy kun bo'lishi mumkin, ammo biz uchun bu kun osmondan quvonch yog'ilgan, yuragimiz hayajondan to'lgan, ko'zimizdan baxt yoshlari to'kilgan kun bo'ldi. 1 yil avval aynan shu kunda sen bizning dunyomizga ilk bora kirib kelding. Jimgina emas, yuragimizni larzaga solgan ilk yig'ing bilan. Shu qisqa 1 yil ichida sen bizga hayotning eng go'zal ma'nosini o'rgatding. Biz endi tongda sening tabassuming bilan uyg'onamiz, kechani esa sening tinch nafaslaringga quloq tutib, shukrona bilan yakunlaymiz. Har bir qadaming, har bir yangi so'zing biz uchun bayram, sening har bir kulging hayotimizga quyosh bo'lib yog'iladi. O'g'lim, toychog'im, biz seni juda ham yaxshi ko'ramiz. Sening o'sishing, rivojlanishing, har bir qadamda bizga suyanishing bu biz uchun eng katta baxtdir. Sen bizga sabrni, mehrni, qayg'urishni va eng muhimi, so'zsiz yaxshi ko'rishni o'rgatding. Sen hali juda kichkinasan, lekin qalbing bizga olam mehr ato etmoqda. Seni yetaklab katta yo'llarga olib chiqamiz. Seni yaxshi inson, mehribon farzand, halol yurakli yigit qilib tarbiyalaymiz va har doim yoningda bo'lamiz. Mag'lub bo'lganingda turg'izamiz, yutganingda esa quvonchingni 2 baravar bo'lishamiz. Bugun biz sen uchun duo qilamiz. Hayoting doim yorug' bo'lsin. Yo'lingda ezgu insonlar uchrasin. Bolaliging beg'ubor va baxtli o'tsin. Va seni har doim qalbimizning eng nozik, eng muqaddas burchagida asraymiz. Sening har bir qadaming, har bir kulging, har bir tovushing biz uchun eng katta baxt aslida. Sen mening faxrim, orzu, umidlarimning davomisan. Dunyoda eng baxtlilar qatorida bo'lgin. Sening yaxshi kunlaringni ko'rib, onang ikkimiz quvonib yuraylik. Vatanning sha'nini, vatanning shavkatini yelkangda ko'tarib yuradigan mard o'g'lon bo'lgin. Mening mehribonim, ota o'g'lim, mehrli ko'zlaring baxtdan porlab tursin. Qalbingdagi oppoq orzularingga yetib yurgin. Doimo ortingdan yaxshi gaplar va maqtovlarni eshitib, sendek oqil, mard o'g'lim borligidan faxrlanib yuraylik. Rizqing ulug', toleying baland bo'lsin. Baxtimizga hamisha omon bo'lgin. Seni juda yaxshi ko'ramiz. Dunyodagi eng baxtli yigit bo'lgin va baxtingdan quvonib yashash bizga ham nasib etsin. Jonim o'g'lim, hayotimga gulbog' o'g'lim, umrim daryo senchi unda irmoq o'g'lim. Go'zal tonging qutlug' bo'lsin beg'uborim, osmonimni yoritguvchi bir moh o'g'lim. Bugun qalbim daftarini so'zga shaylay, ol ularni eng go'zalin tergin o'g'lim. Senga olam chiroyini tuhfa aylay, menga jannat kalitlarin bergin o'g'lim. Dada degan so'zing o'zi saodatdir. Bir tabassum qilsang o'zi shu kifoyat. Ko'zlaringda kulgan kulgu ibodatdir. Yuzlaringda balqib turgan nur hidoyat. Yana bir bora tug'ilgan kuning, shukrona yoming, ilk yoshing muborak bo'lsin o'g'lim. Yaratgandan seni tilab oldim. Sen tug'ilsang bor bu dunyoga jar soldim. Shirin joning omon bo'lsin deya yana duo qildim, yolg'iz Xudoga yolvordim. Shirin joning omon bo'lsin deya yana duo qildim, yolg'iz Xudoga yolvordim. Otangni bor boyligi sen jonim o'g'lim. Shu gaplarim esingda tut jon o'g'lim. Seni bergan Xudoga ming shukrlar ey. Isming kabi bo'l ulug' inson o'g'lim. Seni bergan Allohga ming shukrlar ey. Isming kabi bo'l ulug' inson o'g'lim. Zotlar ismida sen Davud bolam. Ularga ko'p o'qib yasha durud bolam. Uzoq umr
ko'rib biroq inson bo'lib, onang ikkimiz yuzimiz yorit bolam. Borgan sari shirinliging ortib borar, mehrim meni sen tomonga tortib borar. Bolajonim beg'uborim kundan kunga, endi seni zo'r kelajak kutib qolar. Otangni bor boyligi san jon o'g'lim, shu gaplarim